necha santimetr bo'lsa, necha santimetr bo'lsa norma bo'ladi. Kichkina bo'lsa, buni ustasa bo'ladimi? Bugun jinsiy holatni katta qilish haqida gaplashib o'tamiz va jinsiy holat haqida hamma savollaringizga mana shu videorolikda javob olasiz. Sizda jinsiy aloqada erta boshlanish bo'lyapti. Jinsiy aloqadan siz va ayolingiz qoniqmayapsiz. Endi buni yechimi bor. Bunda sizlarga soft men spray prolongatorini tavsiya qilaman. Buni jinsiy aloqadan oldin ola boshiga sepiladi. 10-15 daqiqa kutib, buni yuvib tashab, jinsiy aloqada orgazmni cho'qqisi yetkishni boshlasangiz bo'ladi. Soft men spray prolongatori jinsiy aloqada erta boshlanish kasalligini davolashda va jinsiy aloqa vaqtini 15 daqiqadan 40 daqiqagacha uzaytirib berishda yordam beradi. Seksual hayotingizni rang-barang qilishda, ayolingizni lazzat nimaligini his qilishda yordam beradi. Endi jinsiy hayotingiz o'zgacha bo'ladi. Soft men spray prolongatorni O'zbekistonning istalgan dorixonalaridan so'rashingiz mumkin. Normada o'zi jinsiy holat razmeri necha santimetr bo'ladi? Ko'pchilik bu haqida mendan so'rashadi, ya'ni jinsiy holat razmeri necha santimetr bo'lishi kerak normada doktor? Maniki 12 santimetr, maniki 11 santimetr, maniki 14 santimetr. Bu normami? Katta qilish uchun nima qilish kerak degan savollar juda ko'p. Adashmasam, kuniga bir 10-15 martalab mana shu savol keladi. Hozir javob berib o'taman. Normada jinsiy holat turgan payti 12 santimetrdan 18 santimetrgacha bu norma qilib olingan. Agar sizni jinsiy holatingiz turgan payti 12 santimetrdan 18 santimetrgacha bo'ladigan bo'lsa, bu norma. Xavotirlanmang. Sizda hammasi joyda. Endi ko'pchilik aytadi, meniki kichkina deydi. Xo'p, bularni yaxshilab bir surishtirsak, ularda ortiqcha vazn bor. Endi to'g'ri o'lchash nimasini aytib o'taman. Mana shu ortiqcha vazn bo'yicha ham gaplab o'tishimiz kerak. Sababi mana shu jinsiy holat bo'ladigan bo'lsa, jinsiy holat mana lobkovi kost bor bizada. Lobkovi kostga masalan yopishib turadi desak ham bo'ladi. Biza o'lchaganda mana shu linikani mana shu yerga qo'yib o'lchashimiz kerak bo'ladi. Mana hozir linika bilan tushuntirib o'taman. Bu mana jinsiy holatimiz, bu lobkovi kost, mana linika. Linikani biz mana shu lobkovi kostga teggizib o'lchashimiz kerak bo'ladi mana. Mana shunda biz bilamiz, to'g'ri o'lchagan bo'lamiz. To'g'ri o'lchadikmi biz yo'qmi bilamiz. Borib teyish kerak suyakka mana. Mana shunda jinsiy holatni to'g'ri o'lchagan bo'lasiz. Endi ortiqcha vaznga keladigan bo'lsak, agar ortiqcha vazn bo'lsa, bu jinsiy holat bo'lsa, jinsiy holatingizni atrofini yog' qoplaydi. 200 cm'ni yog' qoplab qo'yadi va sizda jinsiy holatingiz kichik ko'rinadi. Bu kichik ko'rmaslik uchun biz nima qilishimiz kerak? Ortiqcha vazndan xalos bo'lishimiz kerak. Keyin boya ham aytdim, mana jinsiy holat manda kichkina deb semiz bolalar yozadi, ya'ni ortiqcha vazni borlar. Bular nima qiladi? Mana shu yog'ga tekkizadi, o'lchab ko'radi. Qarasam, unda 10 cm yoki 9 cm. Kichkina deydi. Xo'p, kichkina, lekin siz ortiqcha vaznni yo'qotishingiz kerak. Yog'ni o'zingizga tepaga tortib bosib turib o'lchasangiz, bu yana 200 cm o'sadi. Shuning uchun ortiqcha vazndan xalos bo'lishingiz kerak. Shundagina sizni jinsiy holatingiz normal holatga keladi. Menimcha bu videorolikni ortiqcha vazni bor erkaklar, o'g'il bolalar ko'rayotgan degan umiddaman va ko'rayotgan bo'lsangiz xafa bo'lmang. Sizda jinsiy holat normada. Faqat sizda ortiqcha vazn bor. Mana shu ortiqcha vazndan qutuling va sizda jinsiy holat razmeri norma bo'ladi. Yana bitta savol bor, ya'ni buni aylanasi normada qancha bo'lishi kerak? Bu ham endi uyatli bo'lsa ham aytib o'taman. Do'stlar, bu videorolikni 18 yoshdan kattalar ko'rishni maslahat beraman. Yana bir bor aytib o'tishimiz kerak buni. Aylanasiga jinsiy holat razmeri, yaxshilab eshiting, 12.7, 12.5 santimetr bo'ladi. To'g'ri eshitdingiz. Buni qayerdan o'lchanadi? Jinsiy holat bo'lsa, buni boshidan emas, boshqa o'rtasidan yoki osnovaniyasidan boshlangan joydan o'lchanadi. Linika bilan o'lchash kerak bo'ladi. Ya'ni santimetr va lentalar bor, ya'ni lenta o'lchaydigan lentalar bor-ku aylanasiga. Mana shu lenta bilan o'lchasangiz bo'ladi. Yoki bo'lmasa oddiy bir materialmi yoki bir yipmi olib o'lchaysiz va linkiga qo'yasiz. Bildingiz, sizda aylanasi necha santimetrligini bilib olasiz shunaqa qilib.
Endi eng kichik jinsiy olat razmeri, ya'ni mikropenis, bu nech santimetr? Ko'pchilik bu bo'yicha juda ham qiziqadi, buni ham aytib o'tishimiz kerak. Mikropenis har xil adabiyotlarda har xil yozilgan. O'rtacha qilib aytaman, 7-9 santimetr, 7.5-9.5 santimetr atrofida bo'ladi. Agar sizning jinsiy olatingiz mana shu 7.5-9.5 santimetr atrofida bo'lsa, sizda jinsiy olat mikropenis bo'ladi, ya'ni jinsiy olatingiz kichik deb aytiladi. Xo'p, kichik bo'lsa nima qildi? Ishlasa bo'ldi. Buni sizdan chiqazmang. Bu yerda yana bitta savolga javob berib o'tib ketaman. Juda ham ko'pchilik qiziqadigan savol, ya'ni jinsiy olat kichik bo'lsa ayolni qoniqtirib bo'lmaydimi? Nima deb o'ylaysiz? Fikringizni kommentariyaga yozib qoldiring. Jinsiy olat kichik bo'lsa ayolni qoniqtirib bo'ladimi, bo'lmaydimi? Videoni pauzaga bosing va kommentariyaga yozing. Keyin o'zim javob beraman. Ha, pauzaga bosing. Keyin yozing javobingizni. Bu qiziq menga. Mana obunachilarim qanday fikrdalarga. Menimcha yozgan bo'lsangiz, endi javob berib o'taman. Jinsiy olat razmeri hech qanday rol o'ynamaydi. Ya'ni jinsiy aloqada ayolni orgazm qildirishda, kayf qildirishda, lazzatlantirishda o'rni katta emas. Siz jinsiy olatingiz bilan yaxshi ishlab bilishingiz kerak va ayolingizni jinsiy aloqaga tayyorlab bilishingiz kerak. Preludiya degan narsa bor. Mana shu preludiyani aytsam, preludiyani aytib o'tdik, keyin aytaman bitta primerni. Preludiya degani bu ayolingizni jinsiy aloqadan oldin kamida yarim soat o'pib, erkalab, siypalab, yaralgan zonalarga tegib, boshqa qilib, siypalab o'pib, uni tayyorlash, jinsiy aloqaga tayyorlash bu preludiya deyiladi. Mana shu preludiya deb men bir ikkita videomda aytib chiqsam, bitta kommentariy yozibdi. Preludiya degani bu yomon narsa-ku, bizani dinimizda nima deydi? Odamlar orasida nima qilish, o'pish, erkalash bu gunoh, bu boshqa deydi. Xo'p, lekin men preludiya deyapman. Preludiya emas. Endi mana noto'g'ri tushunishgami bilmadim. Preludiya bor. Preludiya bor. Preludiya degani bu jinsiy aloqaga tayyorlash. Preludiya degani bu odamlar orasida, odamlar yonida o'pish, erkalashni tushunishyapti-da, unaqa emas. Preludiya. Preludiya emas. Buni yaxshilab sizlar ham eshitib olinglar. Odamlar orasida emas, bu albatta to'shakda qilinadigan ishlar preludiya degani. Xo'p. Keyingi sizlarning qiziqarli savollaringizga javob beramiz. Hammaga ma'lum bo'lgan, hammaga hamma biladigan bitta gellarimiz bor, mazlarimiz bor. Ya'ni mana titan gel, bir narsa gel, yana bir balo maz, tabletkalar, malhamlar bor. Bular jinsiy holatni o'stiradimi? Hozir bunga ham to'xtalib o'tamiz. Bular do'stlar, foydami yo'qmi? Bu foyda. Kimga? Mana shu narsani sotayotganlarga. Mana shu narsani ishlab chiqayotganlarga foyda, lekin sizga emas. Bu narsalar kerak bo'lsa, sizning jinsiy holatingizni o'stirmaydi, kerak bo'lsa allergiya berib, toshmalarni toshtirib yuborishi mumkin yoki kerak bo'lsa, mana shu jinsiy holatni ishdan chiqarish ham mumkin. Shuning uchun bilar bilmas mana shu saytda, reklamalarda chiqayotgan maz deydimi, gel deydimi, tabletka deydimi, ishonmang. Menga bitta Instagramga tashlashdi bitta video, qayta bir tabletkamish jinsiy olatni o'stirib berarmish, garantiya berarmish. O'zlarimiz o'zbeklar buni chiqazgan, menimcha siz ham ko'rgan bo'lsangiz kerak, Instagramda chiqib qolgan bo'lsa oldingizdan tabletka. Buni ichsangiz haftasiga 1 santimetr dedimi, 2 santimetr dedimi o'stirib berarmish. Bu ham safsata, faqat sizning pulingizni olish. Ishonmang bunaqa narsalarga. Bunaqa narsalar faqat sizni cho'ntagingizni shirish. Hech qanaqasiga sizga foyda bermaydi. Keyin men bitta video ko'rdim o'zim ham YouTube'da. Soda yordamida jinsiy holatni kattaytirsa bo'ladimi? Soda yordamida kattaytirishni tushuntirib qo'yishgan ekanlar. Bu ham foyda bermaydi do'stlar. Soda bo'ladimi, boshqa bo'ladimi? Bunda nima qilyapti? Soda qo'shadi, keyin asal qo'shadi, zubni pasta qo'shadi, yana bir balolar banan, salan, shunaqa narsani qo'shib, jinsiy holatni kattaytirsa bo'ladi shu bilan. Buni jinsiy holatingizga surting. Asal va shu banan, yana bir narsalarni surtsangiz, jinsiy holatingiz o'sadi deb video chiqarishdi.
uni o'rniga, ya'ni jinsiy holatga surtguncha uni iste'mol qiling. Asalni, mana shu bananni, mana shunda foyda. Unga sursangiz foyda emas. Esingizdan chiqazmanglar. Bular hammasi safsata. Bo'lmaydigan narsa va bu mazgi, mana shunaqa aralashma tabletkalar hech qaysi foyda bermaydi. Ya'ni jinsiy holatingizni o'stirib bermaydi. Endi eng qiziq joyga keldik. Jinsiy holatni o'stirish usullari haqida gaplashib o'tamiz. O'stirish usullari hozirgi kunda juda ko'p. Bular foydami yoki yo'qmi aytib beraman. Birinchisi bu extenderlar. Extender degani hozir bu yerga video rasmini ham qo'yamiz. Bu yerga ko'rasizlar, bular jinsiy holat bo'lsa, mana jinsiy holat bo'lsa, jinsiy holatga taqiladi va jinsiy holatingizni tortib turadi. Bu extenderlar sizni jinsiy holatingizni 1-3 cm o'stirib berishi mumkin. Lekin buni kamida 6-8 oy taqib yurishingiz kerak. Ya'ni osib tortib yuringda bu, ya'ni jinsiy holat tortib yuringda. Tortib yurish kerak bo'ladi. Bunda ham garantiya yo'q bunga. 6-8 oyda sizda jinsiy holat 1-3 cm o'sadi degan. Buni qanday qilib aytsak, 52-50 desak ham bo'ladi. Bu foyda bermasligi ham mumkin, do'stlar, extenderlar. Shuning uchun kerak bo'lsa bu travma berib jinsiy holatingizni zaif qilib qo'yishi mumkin. Bu narsadan foydalanishni maslahat bermayman. Keyingisi bu vakuum pompa. Vakuum pompani ham rasmini qo'yamiz. Vakuum pompa nima qiladi? Bu jinsiy holatga kiygiziladi va vakuum hosil qilib jinsiy holatni tortadi o'ziga. Tortgan paytda bu o'stirib beradi deb aytishadi. Ko'pchilik o'ylaydi jinsiy holatni o'stiradi deb. Yo'q. Vakuum pompa jinsiy holatni o'stirmaydi. Vakuum pompa do'stlar, bu jinsiy holatda qon aylanishini yaxshilashga yordam beradi faqat. Agar to'g'ri ishlatib bilsangiz, buni xato ishlatadigan bo'lsangiz, bu ham kerak bo'lsa jinsiy holatni travmasiga, kerak bo'lsa sinishigacha olib kelishi mumkin va bu keyinchalik sizda jinsiy zaiflikka olib keladi. Keyingisi bu gialuron kislota. Bu jinsiy holat bo'lsa, jinsiy holatga gialuron kislota urib chiqishadi. Buni ham rasmini qo'yamiz. Urib chiqishadi. Bu okružnostini, aylanasini 3 cm uzunligini 1-3 cm o'stirib berishi mumkin deyishadi. Lekin bu narsa ko'p turmaydi. 8-12 endi maksimum 16-18 oygacha turib berishi mumkin. Keyin u sorilib ketish ehtimoli bor. Lekin buni o'zini prospekt pokazaniyalari bor. Buni o'zini asoratlari ham bor. Bu narsani ham sizlarga maslahat bermayman. Sababi bu narsa sizda jinsiy zaiflikka olib kelishi mumkin yoki bo'lmasa deformatsiyaga olib kelishi mumkin jinsiy holatda. Shuning uchun bu narsalarga ishonmang. Bu narsa ham foyda bermaydi. Faqat vaqtinchalik bo'lib qolishi mumkin. Agar sizga foyda bersa, bu vaqtinchalik bo'lib qoladi. Keyingisi bu lipofilik. Bular dumbadan yoki qorindan yog' hujayrasini, yog' to'qimasini olib jinsiy holatga yuborib chiqishadi yog'dan. Ha, tushunyapsiz. Oddiy mana shu o'zimiz yog'ni yuborib chiqishadi. Oddiy qilib aytayapman-da, yuborib chiqishadi. Bu ham jinsiy holatni boyatganda gialuron kislotaga o'xshab 1-3 cm o'stirib berishi mumkin, lekin bu deformatsiya olib kelishi mumkin jinsiy holatni. Deformatsiya degani jinsiy holat kishayib qolishi mumkin, bir joyi baland, bir joyi past bo'lib qolishi mumkin, jinsiy zaiflikka olib kelishi mumkin va bu ham sorilib ketadi. Buni ham maslahat bermayman do'stlar. Keyingisi bu ligamentotomiya. Ligamentotomiya degani mana bu jinsiy holatimiz, ko'rib turibsiz, jinsiy holat. Bu mana suyak yopishadigan joy bor, svyazkasi bor, ligamentum deyiladi. Bu mana terimiz. Ko'rib turibsiz. Buni ichkarisida jinsiy holat ushlab turadigan joy bo'ladi. Ligamentum bo'ladi. Mana shu ligamentumni bular nima qiladi? Kesib yuboradi. Kesib yuborgandan keyin jinsiy holatimiz pastga qarab osiladi. Osilganda u yana 1-2 cm o'sishi mumkin. Bu ushlab turadigan yo'qoladi-da, endi jinsiy holatimiz mana bu yerga ko'rinishga kelib qoladi. Bu endi osilib qoladigan jinsiy holat bo'lib qoladi. Oddiy qilib aytganda, osiladi. Buni ushlab turadigan joyi bo'lmaydi va bu osilib kerak bo'lsa har joyga borib, yon boshga, chapga, o'ngga borib keladigan bo'lib qoladi va bu diskomfort olib keladi. Birinchidan, eng asosiysi esa bu jinsiy holatda jinsiy zaiflikka olib kelishi mumkin. Jinsiy zaiflikka olib kelsa nimaga kerak bu jinsiy holatni katta bo'lishi, to'g'rimi? Jinsiy holatingiz katta bo'lib, u ishlamasa nimaga kerak, to'g'rimi? Vot.
Bu ligament etamiyani, agar sizda cinsiy olat razmeri normada bo'lsa, hech qanday muammo bo'lmasa, buni tavsiya bermayman. Agar sizda cinsiy olatingiz haqiqatdan ham mana cinsiy aloqa qilishga yaramasa, kichkina bo'lsa, buni qilsangiz bo'ladi. И bunda 2 3 santimetrga maksimum o'sish ehtimoli bor do'stlar. Buni esingizdan chiqazmang. Keyingisi bu implant, ya'ni jinsiy olatga implant qo'yishadi va bu jinsiy olatni ozgina bo'lsa ham o'stirishga va jinsiy olat qattiq qilib turishga yordam beradi. Albatta bu agar sizda jinsiy zaiflik bo'lsa, jinsiy olatingiz turmay qolgan bo'lsa, uni hech qanday dorilar bilan davolay olmasangiz, mana shunday implant qo'ydirsangiz bo'ladi. Bu falloprotezirование deyiladi va jinsiy olatni qattiq turib yuritishida yordam beradigan implant hisoblanadi. Jinsiy aloqa paytidagi bir xillik jonga tegdimi? Yoki bo'lmasa jinsiy aloqa paytidagi yoqimsiz hidlar bezovta qilyaptimi? Unda sizlarga soft xushbo'y lubrikantlar to'plamini tavsiya etaman. Bular jinsiy aloqa payti noxush hidlarni, noqulayliklarni, kundagi quruqlikni, og'riqni bartaraf etadi. Eng asosiysi homilador ayollar uchun ham bezarar hisoblanadi. Sababi tarkibi faqat va faqat o'simliklardan iborat. Soft lubrikantlarni O'zbekistonning istalgan dorixonalaridan topishingiz mumkin. Yana bitta savollaringizga javob berib o'tishim kerak. Agar sizda haqiqatdan ham gormonal o'zgarish hisobiga jinsiy olatingiz o'smay qolgan bo'lsa, buni davolasa bo'ladi. Ya'ni gormonal preparatlar bilan sizni hozirgi holatingizni boshida tekshirib, gormonlarning statsionarini ko'rib, o'zingizni tekshirib, keyin gormonal dori vositalari bilan sizning jinsiy holatingizni kattaytirsa bo'ladi. Buning uchun albatta endokrinolog, androlog uchrashishni maslahat beraman. Albatta, bu uchun birinchi navbatda yaxshilab tekshirish kerak bo'ladi sizni. Haqiqatdan ham sizda gormonal o'zgarish bormi? Agar shunaqa bo'lsa, buni xudo xohlasa davolasa bo'ladi. Ya'ni kattaytirsa bo'ladi. Yana bittasi bu oxirgi usullardan biri bu gel king mashqi. Gel king mashqi ham jins holatini kattaytirishi mumkin deyishadi. Lekin bu ham ilmiy tasdiqlanmagan. Gel king mashqi nima? Bu masturbatsiya bilan bir xil. Ya'ni mana shu jinsiy holatingiz bo'lsa, jins holatini oddiy qilib aytganda sog'ib kelish. Bu jins holatni o'stirishadi deyishadi. Lekin bu ham tibbiyotda tasdiqlanmagan narsa. Do'stlar, bilib oldingiz jins holatini nima kattaytirishini. Eng birinchi, eng ishonarlisi bu operatsiya. Keyingisi ekstender. Ekstenderni ham maslahat bermayman, lekin bu ham 1-3 santimetrga o'stirish mumkin 6-8 oyda. Lekin bunga ham garantiya yo'q. Travma olib qo'yish ihtimoli yuqori. Eng asosiy mana 2. Uchinchisi bu agar sizda gormonal o'zgarish bo'lsa, gormonlarni to'g'irlab turib, gormonal preparat bilan jins holatingizni o'stirsa bo'ladi. Mana shu 3 ta yo'l bilan jins holatni o'stirsa bo'ladi. Qolganlarini maslahat bermayman do'stlar. Endi tanlov o'zingizning qo'lingizda. Do'stlar, agar sizni savolingiz bo'lsa, kommentariyaga yozib qoldiring yoki bo'lmasa Telegram'da pastda silka qoldiramiz. Albatta o'tib, u yerga obuna bo'lib Telegram'ga savol ulashingiz mumkin bo'ladi. Qaytgancha mana offline ko'rinmay kelmoqchi bo'lgan obunachilarim uchun aytib o'taman. Men o'zim Xorazm viloyati Urganch shahrida Dildora Farm xususiy klinikasida ishlayman. Barcha ma'lumotlarni mana shu yerda qo'yamiz. Agar kelmoqchi bo'lsanglar, bemalol telefon qilib kelishlaringiz mumkin. Hammaga kattakon rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.